Mana qadrli do'stlar, mana birinchi bo'lib mana Kia Bongo mashinalarimizdan boshlaymiz. Mana bu. Buni yili necha yilda aka buni? 2007-da. 2007 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mana 2007 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana birinchi holatlarini ko'rib chiqamiz. Bu o'sha mana balon holati. Yangi ekan mana balonlari ham. I qo'sh balon ekan. Balon, zapaskalar. Qo'sh balon, zapaskalar bor ekan. I gaz balon. Bu metanga moslangan ekan. Nechta dedingiz? Buni aliksana gaz balonni 180 tali. 180 tali. Akkumulyatorlar yaxshi, ha? Yaxshi. Mana salon holatlarini ko'rsatamiz. Mana salon holati. Nechmi yurgan bu ko'ch? Ashida bor 385. Ha, 380 4000 yurgan ekan. Bunda ham shu konditsioner, panditsioner hamma yo'q bor-a? Holati mana yaxshi, salon holati, i mana yuk xonalari ham bor ekan. Nech pul deyapsiz endi aka buni? 8000 kami. 8000 kami bor deyapsiz-a? Bu nechta tonnagacha yuk oladi? 2.7 1 tonna, 2.5 tonna. 2-3 tonna olaveradi-a? 2 tonna, 2.5 tonna olaveradi. Qancha deyapsiz? 8000. 8000 kami bor-a? Nech pul qilib berasiz? Ajdanaga yo'q-a? Faqat naqqa. Faqat naqqa ekan mana. Kia Bongo mana yuk mashinalari so'raganlar uchun. Mana Kia Bongo mashinalarimiz ko'rsatib boryapmiz. Mana umumiy ko'rinishi. Mana shu holat. Aka telefon nomerini aytib olasizmi? 99lik 811 811 1483. 1483. Ismingiz nima edi? Shokirjon. Shokirjon akaga mana bemalol qo'ng'iroq qilib, kelishlaring mumkinmi? Xo'p, mana qadrli do'stlar, navbatdagi Hyundai Porta avtomashinalarimizni sizlarga ko'rsatib boramiz. Bu nechinchi yil? 2011 yilda ishlab chiqarilgan. 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Hozir mana salon holatlarini ham ko'rsatamiz. Nech ming yurgan bu? 83000. 83000 yurgan, ha? Hamma yog'i ishlaydi. Konditsioner, panditsioner bormi? Konditsionerlari hamma yog'i bormi? Salon holati ham yaxshi holatda mana. Sidinalar hamma yog'i yaxshi. Balon holatlarini ham ko'ramiz. Balonlar ham yaxshi. Xo'p, mana bag'i shu yuk mashinasiga moslangan. Bu nechta tonnagacha oladi bu? 1 tonna kitobida yozgan. 1 tonna kitobida yozgan. Nechta tonnaga? 2 tonna, 2.5 tonnagacha ham olaveradi. Qiynalmaydi-a? Yo'q, yo'q. Qo'sh balon ekan. Nech pul deyapsizlar endi buni? 9000 kami bor. 9000? Kami bor-a? Kelishtirib berasizlar. Bozor qilishdimi? Yo'q, endi. Xo'p. Akkumulyatorlari yaxshi. Yaxshi. Motor qatorda algilar yo'q, kamchiliklar yo'q, ha? Nech pul qo'yasizlar endi buni? 8.5 beraman. 8.5 oxiri qilib berasizlar. Varianti ham bormi? Yo'q, bir hafta 10 kunga qilib berishar ekan, lekin bir oy, bir yilga variantlar yo'q. Xo'p, telefon nomeri necha? 91lik. 91lik. 366. 366. 6220. 6220. Ismingiz? Isoxon. Isoxon, ha? Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin Isoxonga. Mana. Xo'p, mana qadrli do'stlar, navbatdagi avtomashinalarimizni sizlarga ko'rsatib boramiz. Xo'p, bu yili necha aka buni? 2009. 2009 yilda ishlab chiqarilgan, ha? Nech ming yurgan bu? 242000. 242000. Motorlar hali ochilmagan, ha, bular, ha? O'sha zavodchiga. Akkumulyatorlar ham yangi, ha? Yangi. O'sha dizelga yuradimi bu ham? Dizelga yurar ekan mana. Metan yoki propan bo'ladi, o'zining motoriga. Ha, o'zining motoriga metan yoki propan o'rnatsa ham bo'laveradi. Bu nechtali bu? Mana balon holatlari ham yaxshi mana. Yangi ekan. 174 tali yangi baquvvatidan. 174 ta. 174 ta ot kuchga ega. Bunda o'sha hamma yoq bor-a, konditsioner, panditsioner. Hamma yoqi bor mana. Salonlar ham. Sidinalar isiydi. Mana buni ikkita sidinalar isiydi. Mana salon holati ham вообще zo'r. Orqasida yuk tosh uchun ham joylar bor ekan orqasida. Dokument minivan. Dokument 8 o'rinliqqa ruxsati bor. 8 o'rinliqqa ruxsat bor-a?
bemalol 8 ta odam olib chiqsa bo'laveradi. Mana orqa balonlari yaxshi holatda. Nech pul deyapsiz aka endi buni? 12.5 ming. 12.5 ming so'rayapsiz. Bozor qilishdimi? Yo'q, bozor orqalarini ko'rsatdim. 12.5 ming kam bor. Orqasida ham yuk mashina, mana yuk soladigan joyi ham katta ekan bu. Shu 1 tonnagacha olaveradi deysizmi? 1 tonna 50gacha dokumentda. 1 tonna 50gacha mana yuk ham olaverar ekan orqasiga. I, mana ichki saloniga shu 8 ta odam yuklasangiz bo'laveradi. Nech pul berasiz endi aka bularni? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib berasiz-a? Hop, telefon nomerini aytib yuboring. 90lik. 90lik. 260 6620 ismingiz? Odiljon. Odiljon akaga mana bemalol qo'ng'iroq qilib, mana shu avtomashinamizni mana kelishlaring mumkin. Xo'p, mana qadrli do'stlar, navbatdagi Hyundai Porte avtomashinalarimizni sizlarga ko'rsatib boramiz. Bu mana orqasi o'sha yukka moslangan avtomashinalarimizdan biri. Birinchi mana salon holatlarini ko'ramiz. Salon holatlari mana a'lo darajada. Mana salon lüks. Konditsioner, hammayoq bor. O'lik qilinmagan ekan. Mana hammayoq knopka. 29.721 km yurgan ekan. Salon holatlari o'rta holatda mana. Mana orqalarini ham ko'rib o'tamiz. Orqadagi balonlari ham yaxshi mana. Mana orqalarini ko'rsatam. Bu xaladenligi ishlaydimi-ki? Ha, izlatermi? Ha, botka xolos ekan-da. Bu nechta tonnaga yuk oladi bu? Orqasi 2 tonna oladi. 2 tonna olaveradi. Bemalol. Yaxshi. Mana xolasangiz orqasidan ham mana tutsangiz bo'ladi. Mana yonida ham shu eshigi bor ekan. Ularni ko'rishingiz mumkin. Akkumulyator yaxshi bo'ladi. Yangi, koreyska shu zavodsizga o'z bilan kelgan. Bu yili nechchi buni? 2006. Nech pul deyapsiz endi buni aka? 6800 ga beraverasiz. Xo'p, telefon nomerini aytib yuboring. 94lik. 272 44 40. Ismingiz? Azam bo'yi kelgan, mana qo'ng'iroq qilib kelishlaring mumkin. Va mana qadrli do'stlar, Hyundai Porte avtomashinalarimizni yana ko'rsatib boramiz. Xo'p, mana shu orqasi yukka moslangan. Salonlari knopka, mana rullari ham o'sha knopka, konditsioner hamma yog'i bor. Bu oz ko'ramiz nech ming yurgan ekan. Nech ming yurgan ekan bu? 348 ming yurgan. Mana holati yaxshi, salon holatlari yaxshi. Endi mana balon holatlari nima deysiz? Dizelni topliyor. Dizelni? Ha, salarkaga yuradi. Mana orqa balonlari ham yangi. Mana shu 2 tonnagacha oldiraveramiz. 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Narxi nechta pul buni? 11.5 ming. 11.5 ming? Kami bor. Yo'q, variant ajdanilarga yo'q ekan. Mana shu 2 tonnagacha yuk olaverar ekan. Ha, holati yaxshi. Bagajniklari ham. Hop, telefon nomerlari 97lik 259 77 70. Xo'p, mana yonidagisi ham xuddi shu nomerda. Ha, bu ikkasi bitta odamniki ekan. Bunisi o'sha Kia Bongo avtomashinalarimizdan biri mana. 2011-yil. Ha, 2013. 11.5 ming kami bor ekan. Mana salon holat 302 ming yurgan deyapti. Mana salon holatlari yaxshi. Bu ham o'sha 2 tonna 3 tonnagacha yuk olaveradi. Ha, bu 2 tonnagacha oladi. Mana balon holatlari yaxshi. Qo'sh balon.
Arkan ne iş bildi deyiz? 11 yarım kem var. 97 lira, hazır etip etken nömerimiz. Şu burada eken nömerler iken. İkerler yiyem, şu kele maşını yiyem. Şu burada ekenimiz nömer, şu nömerlere bir mola. Kongrak kılışınız mümkün. Hala sayınız kiye, hala sayınız kundayı.